Ota bilan hozir Berekusga o'tirdik. Prям plyaj oldida Kafta Beach. Mana bunaqa narsa oldik. Halol deb berdi. Musulmon qiz ekan. Hozir odam yeb ko'rdilar. Qanaqa tamadi? Qarmani. To'g'ri ekan. Biroji yaxshi bo'ldi. Hozir mana yeb ko'raman. Keyin mana bunaqa kokos oldik. Ichida anusini ham yesa bo'lar ekan, qoshiq ham qo'shib berdi. Buni ham xalq oramiz hoziradi. Buni ham ko'rib. Mana. Bismillah deb ko'raylik. Hamda kokos qolmabdi, bash tozun ro'raydi. Yo'q, qat. Ha, boshqa narsa ham bor. Mana, hozir ko'raylikcha. Adamlardan chiqdik. Plyajdan cho'milib, ana plyaj yana bir bor ko'rsataman. Nomi Kafta Beach. Kafta plyaj degani. Tak, uzunligi bo'yicha где-то 2 kilometr atrofida deyildi, boshidan oxirigacha. Bundan ham uzun plyajı bor. Bu Karon Beach. Xudo xolasa yoqqa ham o'tamiz. Bu sal boshqa yoqda. Yoqqa ham xudo xolasa o'tamiz. Nasib. Mana odamlar. Mana aylanib, palmalar tagida salqinda. Keyin bu yog'i yoqqan tomoni juda ham salqin ekan. Mana Patongdan keyin bet ancha salqin ekan hali. Soya joylari ko'p ekan. Keyin bu yoqda odamlar ham ancha prilichniy ekan. Boshqa yoqqa nisbatan Patongda ko'proq ani yoshlar, ani dam olishga kelganlarda. Bu yerda o'sha tak yosh kattalar ham bor, spokойный dam olib yuradiganlar, shunaqalar ham kelgan. O'sha tomonlari yaxshi ekan. Nada. Buradan to'ymayapti aylanib. Mana kafejlar qo'yib qo'yilgan. Keyin bu yoqda nimasi zo'r ekan? Palma ko'p ekan bu yoqda. Qara, sezganmisiz? Tugamayapti palmalar. Kokos daraxtlari. Ha, kokos daraxtlari. Kafejlari ham rosa zo'r ekan. Turistlar ham so'rash o'tib ketyapti. Muomalalari yaxshi. Endi hamma yaxshi kayfiyatda kelganda dam olib. Hamma bir-biridan so'rashib. Salom alaykum. Uzunagina turadigan bash plyaj bo'ylab. O'stirlari bor ekan o'rtada. Mashinalardan bu yoqda Honda bilan Toyota ko'p ekan. O'zlari ishlab chiqarar ekan ko'pini. Olib ketib sotadimi? Xullas Honda bilan Toyota juda ham ko'p modellar. Eng ko'p narsa mana bu bayklar bo'ladi. Adamiga bayk. Bitta paketga ham ko'p olishadi. Mana o'shancha juda ham ko'p. Mana bunaqa daraxtlar ham ko'p ekan. Nima daraxt bilmadim. Keyin kremat zagarani olish kerak. Quyosh boradi. Quyosh juda ham anuz deb yotishdi. Paket ko'z tegmasang yaxshi. Ko'mirdik. Mana zagar oldik. Normalniy ko'z tegmasa quyoshli yurtdan kelganmiz, o'sha anu o'rganganmiz-da baribir. Tushunganman.
Уже anaqa. Lekin to'g'ri issiq. Issiqlik tomonlama juda ham issiq. Bu unaqa bir zagardan hamma yog'imiz kuyib ketib, achib ketadigan darajada bo'lgani yo'q. Faqat bo'lmasin ham. Endi anu Rossiyaliklar ko'p aytadi, yoki sovuq. O'sha hisobiga. Baytlar juda ham ko'p. Ko'pchilik turistlar ham bayt oladi bu yerda arendaga, chunki yo'l kira rostdan ham bizani puliga hisoblaganda qimmat. Biz avtobusda keldik hozir 8 kilometrmi dedi? 8-9 kilometr atrofidagi joyga avtobusda 40 mingdan keldik. Odam boshiga 40 mingdan tushdik. 80 mingga keldik hozir avtobusda. Masalan, Chirchiqdan Toshkentgacha borsangiz ham 30-40 kilometrlik joyga hozir qancha avtobus? 10-15 kun bo'lsa kerak, men ko'p olmayman. Odatda shunday kichkina joyi o'ziga pul oldi. Shu tomonlar. Taksida bir kelmoqchi bo'ldik. Tuk-tuk degan mashinasi bor. Ko'rgan bo'lsanglar, Damas'ga o'xshagan orqasida nechta qo'yib yuradi. O'shani gaplashuvdik, eng kami 400 baht dedi. Bu bizning pulda 160 ming so'm bo'ladi. Agar unda borganimizda 160 yo'l kiramiz 320 ming ketar ekan, borib qaytish o'ziga. Mana 8 kilometr joy. Ular qimmat. O'shaning uchun ko'pchilik bu yerda mana mana baytlar arendaga olishadi. Juda ham arzon tushadi. Nisbatan endi katta. Masalan, ortiqcha o'rinda benzin 1 litr 2 litr qo'yib olib yuraveradi, bemalol shaharga aylanib, lekin yo'l juda ham xavfli deb hisoblayman. Chunki harakat juda ham kuchli. Qancha dedi? Yo pastmi, yo qarashdi. Kechani bola oldim dedi baykka. Qancha deganini eshitmadim lekin. Arendaga 200 dollar berib qo'ydim. Ani berib qo'ydim dedi. Pasport dedi. Yo 200 dollar yo pasport so'radi dedi. 200 dollar pul yo'qligi uchun dedi, pasport berib qo'ydim dedi. Qanchaligini aytdi. Bashkiriyadan kelgan kecha bizga borganimizda bola bor edi. Bashkiriyadan bir gapni berdi. Hozir menimcha eng sentr joyga keldikmi deyman. Bu yerdan ham tushadigan joy bor ekanda, plyajga. Bu yerda ham bor ekan. Qarang, men nima shu kakusta bilan to'g'ri. Sal usti bosishroq ekanda kakusta. Ha? Kakusta. To'g'ri so'rasiz. Patonga 400-500 bahtdan keladi. 500 dan keladi. 500 dan kelib qancha berasan deb 300 desa yo'q deydi sразу. Eshitsa ham kelmaydi. 350 ham eshitsa keladi. Eng arzon 400 ga tushdi. Eng arzoni. Kiroyini qo'ymaydi, kiroyini. Nashat kakusga keladigan bo'lsa, kakus ta'mi o'rtacha. Lekin bitta kelgan odamlardan so'radik, har xil bo'ladi dotgan. Ну, в принципе, нормально o'rtacha. Zo'r deb bo'lmaydi. O'zimizni tarvuz bilan hisoblaydigan bo'lsa, tarvuz oldik hech narsa emas. Tarvuz bilan, qovunmi, bilan hisoblaydigan bo'lsa, kopeyka oldi kakusa. Hayot surib rostdan qiladi. Kanallari bor ekan. O'tgan kuni bir kanalni syomka qilib turganimda krokodil ko'p qoldi odamlar bilan. Krokodil suzib yurdi. Kanallarini suvi lekin unaqa toza emas. Balchiq aralash. Toza emas, bizdagi ko'p suv emas.
kanallari. Bu menimcha o'zi ichimlik suvga o'xshayapti. Ada ichimlik suvi bo'lsa kerak bu. Tozalab kranga yo'nadi. Mashinani menimcha kranga jo'natsa kerak. Bularda lekin anu yo'q. Erib tushadigan muzliklar bizga o'xshab. Bizda shu основной yomg'ir suvi bilan pitatsiya qilsa kerak. Ha, o'shani abrab o'tkazib, mana mana bu yerda agar ko'rinayotgan bo'lsa, tepada Budda xrami bor. Bosh ko'rinyapti. Yaxshi ko'ramiz, chiqamiz. Olmagan nasib bo'lsa chiqamiz. Budda xrami ham bor. Yaqinlashganda sal qaltirab qo'yishdi. Bular shunaqa, mana shunaqa joylar. Hozir odamlar bilan ozgina aylaning-chi. Chiroyli joylar bo'lsa, yana syomkaga qo'yamiz.